Assalomu alaykum. YouTube kanalimizni sizlar kuzatib turgan aziz obunachilarimiz, xudo xolasa Andijon viloyati 6-ko'l tumaniga kelganmiz. Bu yerda darabilkamiz bor, qator ishlar ko'rsatib bergani. Saat mo'tga 4 kilovat 3 ma'muri. Bozdan sifatiyon bo'lsa Azaroqda poyalarda bir xato chiqarishdi, ko'rsatib berdik. Xudo xolasa ma'qul keldi apparatimiz. Boshqa nomlar yozib qoldiramiz, buni aloqasi bilan bo'ladi. Okay, now.